Putin Rahmon bilan O'zbekistonda o'tadigan tadbirni muhokama qildi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muhim bo'lgan ma'lumotlardan birinchilardan bo'lib bilishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Videosiga bir donalikni unutmang. Putin Rahmon bilan O'zbekistonda o'tadigan tadbirni muhokama qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bugun 23 avgust kuni O'zbekistonlik mavqeydoshi Emomali Rahmon bilan telefon orqali O'zbekistonda sentyabr oyida bo'lib o'tadigan Shanghai hamkorlik tashkiloti sammitini muhokama qildi. Bu haqda Kreml matbuot xizmati xabar bermoqda. Do'stona Rossiya-Tojikiston munosabatlarini yanada rivojlantirishning ayrim dolzarb masalalari, shuningdek, sentyabr oyida Samarqandda bo'lib o'tadigan Shanghai hamkorlik tashkiloti sammiti mavzulari muhokama qilindi, deyiladi xabarda.